Voy, bo'ldi mana. Afsuski, qoldi. Mana videoda aytib. Kelinglar, opalar. Ha, chaqirib olaman. Shahida opa, keling. Tuzingmisiz, yaxshi. Voy, Feruz opa, keling. Qachon keldingiz? Assalomu alaykum. Tuzingmisiz? Yaxshimisiz? Yuribsizmi? Amin. Qo'shgani bilan qo'shakan. Opa, hozir Joni sog' bo'lsin, qo'shgani bilan qo'sha qarisin, yuzlari yorug', martabalari baland bo'lsin. Mana shu yerga kelayotgan kelin ham qiz qatorida bo'lib, chiroyli bo'lib, shularni qiziday bo'lib yurishliklarni nasib qilsin. Hammamizni ham qatorimizdan xato qilmasin. Allohim hammani ham hajlarga, umralarga borishliklarni, hammani birgalikda borishliklarni nasib qilsin. Qatorimizda xato bo'lmay, chiroyli bo'lib, mana shunaqa qilib bordi keldili bo'lib, bir birimizga oqibatli bo'lib yurishliklarni nasib qilsin. Robbina atina fid dunya hasanatan.